بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بأدد شكرلر حمد سنالر يالغز أوزيكي بوسن مهربان ربمز الله عز وجل سيز عزيزلرنى ينى بغن كورشلغن نصب قلد رسول الله صلى الله عليه وسلم نين أصحابلرغي ايت بيرغن حكايالر va bu hikoyalarni biz ham Rasulullohdan bizlargacha rivoyat qilinib yetib kelganligi natijasida eshitib, o'rtoqlashib, bir-birlarimiz bilan suhbatlashayotgan edik. Bugungi hikoyamiz ham o'tgan qavmlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bani Isroildan 3 kishini qissasini aytib beraman sizlarga dedilar. Bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Bani Isroildan 3 kishi. Ulardan biri ko'r edi. Biri esa pes, mahov kasalliga uchragan. Uchinchilari esa kal boshida kasalligi bo'lgan odam edi. Alloh taolo bularni bir imtihon qilishligini xohladi. Allohning ishi hech kim qarisha olmaydi, aralasha olmaydi. Alloh nimani xohlasa shuni qiladi. Bu bandalarini Alloh imtihon qilmoqchi bo'ldi. Vaholanki biz bu bandalarni, bu uch Bani Isroildan bo'lgan 3 ta odamning imtihoni haqida gaplashamizda bu hikoyada. Lekin sizu biz har birimiz shu 3 ta odamdan bittasi yoki shu 3alasini 4-chisi bo'lishimiz mumkin aslida. Bu odamlar yuqorida aytganimizdek, bu dunyoda shunaqa bir kamchilik bilan yashaydigan odamlar edi. Birisi ko'r edi, birisi boya aytganimizdek kal edi, yana boshqasi esa teri kasalligiga yo'liqqan bir pes mahov odam edi. Alloh taolo bularga o'zini farishtalaridan birini yubordi. Bir farishta odam ko'rinishida keldi. Birinchi o'sha terisida kasali bo'lgan, bizda endi pes deyiladi yoki mahov deyiladi, yomon kasallik xullas, teri kasalligi deb davom etamiz biz. Terisida shu teri kasalligi bo'lgan odamni oldiga keldi birinchi bo'lib. Kelib, siz nima xohlardingiz? Bu dunyoda eng qattiq xohlaganingiz, eng ko'p istaganingiz narsa nima deganida al jildul hasan val launul hasan. Meni ham odamlarga o'xshab chiroyli terim bo'lsa, jildim bo'lsa, rangi chiroyli bo'lsa, o'zi muloyim bo'lsa, o'zida yo'q narsani aytyapti-da endi. Eng katta aziyat chekkani odamlarda orasida qiynalib ketdim dedilar. Haligi kishi Alloh taolo senga shifo beradi dedi va u kishini terisi tuzaldi. Chiroyli terisi bo'ldi, boshqalarga o'xshab yoki boshqalardan ham ko'ra chiroyliroq bir terisini Alloh taolo shifosini berdi. Va haligi inson ko'rinishidagi farishta eng yaxshi ko'rganing mol nima? Dunyo mollari orasida eng yaxshi ko'rganingiz nima? Deb so'raganida men tuyani yaxshi ko'raman dedilar. Shunda u kishiga bir homilador al-ushar deyiladi, ya'ni bir 10-15 kun orasida tug'adigan bir tuya sovg'a qilindi. Keyin ikkinchisini oldiga bordi. Ikkinchisi kal odam. U kishiga ham ayni savollarni berildi. Eng xohlagan narsangiz nima deganda, u ham o'zida yo'q narsani, o'sha boshidagi nima xastaligidan shikoyat qilib, chiroyli sochim bo'lsa, odamlar orasiga kirsam, odamlar orasida men ham mazza qilib yursam degan ma'noda o'zini dardini daston qildi va xohishini aytdi. Farishta, odam suratidagi farishta, seni ham Alloh taolo shifoingni beradi. Chiroyli soching bo'ladi. Eng yaxshi ko'rganing mol nima? Dunyo mollari orasida eng yaxshi ko'rganing qaysi mol? Deb so'radi. Bu kishi esa meni dunyo mollari orasidagi eng yaxshi ko'rganim sigir dedi. Ya'ni qora mol. Odam suratidagi farishta u kishiga homilador mol berdi, hadiya qildi. Alloh taolo baraka beradi seni bu molingga dedi va ketdi. Rahmat aytib orqasidan duolar qilib qoldi bu ham. Uchinchisini oldiga bordilar. Uchinchisi kim edi? Ko'r odam edi. Ko'zi ko'rmaydigan kishi edi.
u kishini oldiga borib, nima hojatingiz bor sizni, nima dardingiz bor, nima xohlaysiz? Alloh taolo meni ko'zimni ochsa-yu, men ham bu dunyoni bir ko'z bilan ko'rsam, yorug' dunyoni. Odamlarning orasiga kirsam, qiynalib ketdim. Eng xohlaganim shu ko'zimni qaytadan ko'rishligi. Alloh taolo sizga shifo beradi. Eng yaxshi ko'rganingiz mol nima bu dunyo mollari orasida? Deganida men dunyo mollari orasida eng yaxshi ko'rganim qo'y dedilar. Alloh taolo u kishining ko'zini ko'rligidan shifo berdi, ko'zi ko'radigan bo'ldi va homilador tug'adigan bir qo'y sovg'a qilindi. Alloh taolo sizning molingizga baraka bersin deb duo qildi va ketdi. Bularni uchalasi ham haligi yaxshiligini ko'rgan, yaxshilik qilgan kishi sifatida ularni qahramoni bo'lib turgan bu kishining orqasidan duolar qilib qolishdi. Oradan vaqtlar o'tdi, yillar o'tdi. Tuyani egasi bordi-ku, sog'ayib ketdi, tuyasi tug'di, uni bolasini bolasi bo'lib bir to'da tuya sohibi bo'ldi. Ikki tog' orasini to'ldiradigan tuyasi bor edi. Ikkinchisi sog'ayib, yaxshi bo'lib, sochlari o'sib, chiroyli soch egasi bo'lib va moli tug'ib, moli ham baraka berib, ya'ni bir dunyo mol sohibi edi. Uchinchisi ham ayni shaklda ko'zlari ko'rib, qo'ylari tug'ib, qotan-qotan qo'ylari bor bo'lgan bir odamga aylangan edi. Alloh taolo bularni imtihonini davomini endi amalga oshirishligini istadi va bir farishtasini odam suratida. Bu safar yo'lda qolgan musofir, bechora odam sifatida yana bu bandalarini oldiga yubordi. Birinchi tuya berilgan odamni oldiga keldi. Alloh nomi bilan so'rayman. Alloh haqqi, yo'lda qoldim. Ibnu Sabil, musofirman. Falon joyga borishim kerak. O'sha yerga yetib olgunimcha yetadigan menga yordam qiling. Alloh senga shuncha tuya beribdi mana. Bittasini bergin, men shu yo'limda yetib olay, desa bu kishi ko'ngildan norozichiligini bildirib bergisi kelmasmish. Shunda bu mehmon, ya'ni yo'lovchi odam, men sizni tanigandek bo'layapman, siz o'sha bir mahallar pesmoxov bo'lib yuradigan odam siz emasmidingiz? Kambag'al bo'lib, odamlarda uyda ishlab, bir shunaqa qilib yurardingiz o'zingiz. Alloh taolo senga shifo berdi, boylik berdi, eslatyapti-da endi. Eslatganingiz bilan eslamasa foydasi yo'q ekanda. Eslatyaptiki qitiqlab, shoyatki o'sha o'tgan kunlarini xotirlasa-da, ozgina uyalsa. Yo'q. Nima deyapsan sen? Bu meni otamdan, bobomdan qolgan mol. Borishingni qil deb haydavordi. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsang, Alloh taolo seni o'sha eski holingga qaytarib qo'ysin dedi, duo qildi, ketdi. Ikkinchisini oldiga bordi, o'sha sochi kal bo'lgan odamni oldiga borib, ayni shaklda o'zini bir bechora yo'lda qolgan odam ekanligini bayon qilib, yordam istadi. Shuncha mol beribdi Alloh senga, dedi. U ham tixirlik qildi, qizg'anchiqlik qildi, ha? Torlik qildi. Eng yomoni noshukurlik qildi. Unga ham eslatib, bir mahallar siz o'zingiz bir kambag'al, bechora shunaqa odam edingiz, xalqni ichiga ham kiromadigan bir shunaqa holatda yurar edingiz. Alloh taolo shuncha mol beribdi, shuncha dunyo beribdi. Xudo uchun bitta mol bering, bitta buzoq bering. Yo'q. Yalinib yolvorib, yo'q, hech qanaqasiga erita olmabdi bu odamni. Ayni shaklda bu ham sen nima deyapsan? Ota bobomdan qolgan meni bu mollar dermish. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsang, Alloh taolo seni ham eski holingga qaytarsin, dedi, duo qildi, ketdi. Vaholanki yolg'on gapiryapti va yolg'on gapirayotganini bu kishi aniq bilib turibdilar. Farishta. Uchinchilarni oldiga bordi. Uchinchisi ko'r odam, qo'ylarni sohibi, oldiga borib, yo'lda qoldim. Musofirman. Balon joyga borishim kerak. O'sha joyga yetib olgunimcha menga yetadigan bir yordam bering. Alloh taolo sizga shuncha dunyo beribdi, qo'ylar beribdi. Meni shu ishimni sal yengillashtiring deb gap boshlashi bilanoq, ey birodar, bir mahallar men ko'zi ko'r odam edim. Yorug' dunyoni ham hattoki ko'ra olmasdim. Alloh taolo menga shifo berdi. Alloh taolo menga qo'y berdi va bu qo'ylarimga baraka berdi. Bulardan hech birisi meniki emas. Alloh taolo berdi. Xohlaganingizcha oling. Sizga qancha yetadi o'zi? Mana oshig'i bilan oling, deb o'zini kechmishini eslab, Alloh taoloni minnatini eslab, Alloh taoloni ne'matini eslab, mana shu shaklda javob berdi va farishta u kishining haqlariga duo qildiki, Alloh taolo sizning molingizga
joningizga, ahli ayolingizga, bola chaqangizga barakot bersin va hokazo yaxshi duolar qildi va ketdi. Bu uch odam Bani Isroildan. So'zimizni boshida aytganimizdek, o'sha uchta odamdan bittasi hamma vaqt bizmiz. Alloh taolo bizni ham bu dunyoga qanday keltirdi? Yop yalang'och. Ustimizda bir parcha bezimiz yo'q edi-da, ya'ni lattamiz yo'q edi avratimizni yopadigan. Agar ota-onamizni bizga mehribon qilib, bizga bir shafqatli qilib qo'ymasa, bir kun tugul bir mahal ovqatimizni, sutimizni topib icha oladigan darajada emasmiz edik biz, to'g'rimi yo'q? Alloh mehribon qilib qo'ydi ota-onamizni, atrofimizdagilarni va natijada odam bo'ldik, katta bo'ldik, o'qidik, aqlimizni tanidik, bilagimizga, iligimizga quvvat kirdi. Ha, uylik bo'ldik, joylik bo'ldik, mol va dunyolik bo'lyapmiz, bo'ldik. Ya bularning hammasi asli biz dunyoga kelgan kunimiz bizda bormidi? Yo'q edi-ku, to'g'rimi yo'qmi? Bularni kim berdi? Alloh berdi-ku. Agarki sen bu dunyoning eng katta millioneri bo'lsang ham, ayni shu marhaladan o'tmadikmi biz? To'g'rimi yo'qmi? Ya'ni bu qissadan hikoya yoki qissadan hissa shu bo'lishi kerak menimcha. Bu uchta odamni bittasimiz biz. Men, siz, u, birodar, hammamiz. Ki hamma vaqt mana shu uchta odamni bittasimiz. Agarki Alloh taoloning berganlarini unutadigan bo'lsak, nimaiki imkoniyatimiz qo'limizdagi borimiz yo'g'imizni barcha-barchasini asli asosi, sohibi, egasi Alloh taolo ekanligini unutadigan bo'lsak, unda bizni ham bulardan farqimiz qolmay qoladi-da. To'g'rimi? O'sha uchinchi kishi, ko'r kishi, qo'ylarning egasi imtihondan yaxshi o'tdi. Ana u ikkalasini esa Alloh taolo yana o'sha eski holatiga qaytarib qo'ydi. Bir pasda agar Alloh istasa, tog' molingiz, dunyoingiz bo'lsa ham, ko'z ochib yumgunizcha o'zingiz tushunmay qolasiz, qayerga ketib qoldi buncha narsa. Qayoqqa kirib ketdi buncha narsa deb qoladi. Xuddi shunaqa bo'ldi. Ikkalasi o'sha eski holiga qaytib qoldi. Qo'y egasi bu ko'r kishiga esa Alloh taolo yana moliga mol qo'shib baraka berib, yanada yaxshi kunlarni ko'rgan ekanlar. Alloh taolo hammalarimizni ham o'tmishini unutmaydigan, Alloh taoloning ne'matlariga shukr qiladigan, Alloh taoloning bunaqa imtihonlaridan yaxshi o'tadiganlardan qilsin-da. O'zi Alloh Qur'onida ochiq oydin aytib qo'yibdi. Biz sizlarni dunyoga keltirdik. Nima uchun? Linablu va kum ayyukum ahsanu amala. Mulk surasining oxirrog'ida sizlarni qaysi birlaringiz chiroyliroq, yaxshiroq amal qilar ekansiz? Mana buni imtihon qilishlik uchun biz sizni keltirdik. Bu hikoyada ham xuddi shu oyatda aytilgan narsani bir ko'rinishi bor xolos. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hikoyalari davom etadi kelasi ko'rsatuvlarimizda ham. Nasib bo'lsa boshqa yangi hikoyalar bilan davom etamiz, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bu orada o'timiz ham o'chib qolyapti, Abbos. O'tindan tashang.